Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizga mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Valyuta kursini kuzatib borayotganlar uchun eslatib o'tamiz, O'zbekistonda dollar va rubl kursi yana ko'tarildi. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 27 sentyabr kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Bunga ko'ra dollarning rasmiy kursi 18 so'mga ko'tarilib, 11048 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,104,828 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi esa so'mga nisbatan qadrsizlandi. Xususan 1 yevro 111 so'mga arzonlab 10657 so'mni tashkil etdi. Unga ko'ra 100 yevro 1,065,717 so'mga teng bo'ldi. Rossiya rubli kursi ham hamon ko'tarilishda davom etmoqda. Xususan 1 rubl 2,44 so'mga ko'tarilib, 191 so'mni tashkil etdi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 191230 so'mga teng bo'ldi. Qadrli kuzatuvchilar, xabaringiz bor, so'nggi 4 kun ichida Rossiyadan O'zbekistonga dollar hamda rubl jo'natish kurslari ancha o'zgarib bormoqda. Statistik ma'lumotlarga qaraganda rubl kursi 200 ming so'mdan ortishi kutilmoqda. Albatta, buni vaqt ko'rsatadi. Barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.